Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeshler, hurmatlı qimmatli at suyuchilar, жылқы germandari, amansizlarmi? Aka bugun Javobat, Noken. Bir gündө Akbata жылқы базарын татып көрсөтөбүз тугандар. Sizler kanalga катталып, жакшы пикирлерди комментарийге жазып. Yaxshilab qo'llab turasiz, like'dan tartıllatып basып. At qancha bo'ldi aka Qaragir? 160 ming so'm oldi. Yaşım ne aka? 3 yasy. Boyu 1.55 tegere ekan, moynu yomon cho'zuq ekan ama. Jani oldindan ko'rsang cho'ng aqtay bu. Sheki menga tiyishbe. Sheki menga tiyish. Qashkan aka? Aqtulpar degan kanal ekan. Ating sen? Begzat. Begzat. Okey. Forma yaxshi ekan aqta. Arqa jag'ini chakib o'tadi, biroq aqta. Sig'anmay qoldi. Tak. Qancha ekan ova? Ot qancha ekan ova? 100 ming so'm. Kamera tikka qarang aka. Buni yaxshi. 100 bo'lsa satayin tushib 100 ming bo'lsa satayin deydi ekan. Pushtimda jamasi, bekasi. Ikkisi. Telefon nomer aytmaysiz siz ha? Hali o'z film bo'lganda aytadi. Aynen. Topçu degan havada bu. Uskonboy aka, ot qancha ekan? Yaxshimi? Yaxshi. 160 qilsam beradi. 160 qilsangiz bermaydi. Yomon changib ketdi ama. Rahatsizmi? Aka, rahatsız bo'lib bering. Sigaret chiqmash kerak. Qanchaga ketdi akalar? 103 ga o'xshaydi. Stolbada onu 5-nomer mi? Zaborda. Aka. 103 ming so'mga sotilib turibdi shu yerda. Aka. 103 ming so'm bo'ldi. Sheki deyishmi? Aka bu to'g'ri qancha bo'ldi ati? To'g'ri 150 so'mdan qanday? Yaxshi. 150 ming so'm. Bozor qancha qiladi aka? Valla 101 beradi. 101 beradi da. Ya, bayaka siz ham tiyishasiz. Qancha oldi to'g'ri qancha oldi aka? To'g'ri pishdi. 120 ming so'm. 120 ming so'm ekan. Sheki tiyishmadi, jo'nli o'tib ketaverdi menga. Ot qancha oldi aka? 100 ming so'm. Sodan tartdaysizmi? Ah. Sheki bozor qanday oldi? No, ko'k qancha aka? 65. 65 ming. To'y-po'yga jasab borgan ekanda bu aka. To'q chatga yig'ib qo'ydi. No, 120 ming so'm. Telefon nomer 70 ming. Aha. 64 82 81. Bo'lishi qancha? Silashasiz ha? Telefonda silashib kesdi. Mayli, bozoringiz bersin aka. Kam at qancha? 100 ming so'm ekan. Tiyishmi senga? Tiyishmi deyman. Kaç? Ya, ome, qaraysiz qo'ya bu yer. Jo'na nomerni ayt, nomer. Qancha bu? Ha. Ha. Tak. Qayerda bo'ladi bu? Noken Lenskiyda bo'ladi. Жақсы чала бересіңер. Номері чулдырбай жақсылап айт.
Ayt yaxshilab. 0507 Ha. 01 70 69. Geldi daha yaxshi chiqmay qolsa sendan men. Atlar qancha ekan? Baytallarmi? Qancha? 110 ming so'm narxingiz, berkin 85 ming so'm, ha? Yok, qancha? 170 ming. Bazardan güzürler. Assalamu alaikum. Men bunu Kayınmada. Nasılsın? 130 var da. Sağ olun hocam. Ama qarab qancha oldu ekanlar? 27? 127? 127 mi? Assalamu alaikum. Nasıl ekan? Zo'r ekan, bo'ldi. O'zingiz. Aqtulpar degan kanal. Taylar qanchadan bo'ldi taylar? 70 dedik. 70 ming so'mdan degan, ha? Bunu aldım bunu. Qaratay qancha ekan qaratay aka qanday? Assalomu alaykum. Aldım dedi. Qancha deydi? 55 ming oldu. 55 ming so'm. Şu. 55 ming so'm oldu. Şu var 55 tane oldu abi. Ha. Buna cevde 55 oldu. Koy 55 oldu. Bunda 55, kog 53. Var şu 65 diyeceğim var. Qancha ekan bular aka? 65 tane. 65 ming so'm ekan bu. Hoy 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 hoy. Echki qancha oldi echki? 7 ming so'm. So'yg'oni oldi da bular. Qaranimi? 160 qaldimiz. Chaqtirgan odam bo'lsa beramiz. Qaysi savdo oldi akalar? Qanchaga? Bo'ldi bo'lay, ishtiqlayverlar akalar. Savdo bo'lyapti bu yerda. 93 ming bo'ldi-ku. Bo'ldi bo'ldi. Qaysi qancha berib qo'ydingiz aka? Qancha? 56 ming so'm. Baykat koyuvarım dedi. Ha bunu aldım. O'shiqda semiz bellarni ko'rib qo'yish kerak emas. Jipga. Hey, o'zg'alan qolib turganman buni. Assalomu alaykum. Va alaykum. Qancha oldi yaqinani? 65 ming. Oy! Belirli sıra koyuyordu.
Как раз не до сода oldu tam. Qaysi qanchaga ketdi akalar? Ikkita qara ketdi. Qanchaga? 101 ming so'mga sotildi shunda. Yo'q, qancha ekan?